O'rtoqlar, 3-mart Shiramon qishlog'iga ketyapman. Balor garbili. Mana 100 dona berganmiz. 3200 so'mdan donasi, mana чётко garbili ko'rishinglar mumkin. Katta-katta garbili 3200 so'mdan, arzon garbillar emas. Qilib berganmiz 100 dona. 3 metr balorlar 80 mingdan qilib berganmiz 12 dona. Чётко sidan 7 ga 14, mana 3 metrligidan 12 dona. Keyin 4 metrligidan 1 dona 110 ming so'mdan qilib beramiz donasini. Keyin mana рулетка 5 ga 15 ta o'rtasidan bo'lib ketdik. Mana o'rtasidan чисто bunaqasi 5 ga, bunaqasi 7,5 qilib, рулет uchun qalin qilib kesib berdik. 15 ta чисто 15 ga 5 190 ming qilib berilgan. Keyin mana mahbab sana hamma narsasini taqlab berganmiz. Mahbab olib ketyapti. Shirmoq hisob ketyapti. Nimani, taxtanimi? Ha, qanday sifatlari? Sifat yaxshi, kelib bemalol olaveringlar, narxi ham zo'r. Boshqa Kistabob yaxshi, normal taxtalar, mana balorliklar oldik, hammasi чётко. Baxt Zo'r. aka, sizga ham rahmat. Baxt Zo'r. aka, sog' bo'ling. O'rtoqlarni ko'rishinglar mumkin. Hamma narsa, garbil, balor, hamma narsasini taxlab berdik. Kunlik yangi narxlar. Kanalga obuna bo'lib qo'ysanglar, ko'raverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Kechtaxta kanali. Ha, o'rtoqlar. 14 litr bilan ketyapti. 15 dona, 135 mingdan berilgan donasi. Ideal sosnasi. Mana 7 dona berganmiz. 12 litr taxtani 100 ming so'mdan davlat uchun. Ko'ryapsizlar, mana ideal ekan, чисто to'rtga to'rt ekan. 54 metr 8 mingga berilgan metr. Ideal ekan, singani yo'q, чётко. Qaysi qishloqqa ketyapti bu aka? Qanday ekan? Sifatlari aka? Zo'r. Yoqdimi sizga? Xudo seni kirishiga nasib bo'lsa. Ko'rasiz, xudo xohlasa. Aka, sizga ham rahmat kelganingiz uchun, sog' bo'ling. Rahmat sizlarga. Sizdan birov nima deng? Yo'q, man eshitmadim. Mana ko'rasiz, o'rtoqlar. Chiqim qishlog'iga ketyaptimi? Instagram ketar aka, ko'rasiz.